Да. Xolasi ham шустрый lar, darrov yuzlarini o'girib oldilar. Yaxshi. Xolasi, sizniki ham ko'rinsa, ko'rsatib beraman. Sizdan aylansin shu 3D. Mana buni qarang. Voy, jonim mani. Ko'rdinglarmi buni shirinligini, polvonchasini? Uydagilari hali sanga bor desa, onasi aytyapti ekan: "Yo'q, man tug'ib qo'yaman, to'yimga tug'ib qo'yaman, 20-ga", deb aytyapti ekanlarda. "Man 20-ga desam, Zulayho opa, man shunaqa deb o'ylayotgandim o'zi", deydilar. Sal bolamman, shunaqa videolari ko'p, qaysi birini qo'yishni bilmayapman. Oyog'ini yuziga keltirib yotishini ko'rdinglarmi? Mana bunisini qarang.